tasviriy san'at bu insonni komillikka yetaklovchi yetakchi kuch bo'lib, insoniyat paydo bo'libdiki, u bugungi kungacha jamiyatda o'zini mohiyatini yo'qotmay insonlar orasida yashab kelmoqda. Tasviriy san'at albatta insonni komillikka yetaklaydi va mana shu biz yashab turgan olamni anglashga, qolaversa inson o'zligini anglashda ham tasviriy san'at nihoyatda katta ahamiyat kasb etadi. San'at bugungi kunda 21 asrga kelib, u juda katta yuksak bosqichlarga ko'tarilmoqda. Ya'ni uni o'sha moliyaviy yechimlari ham ko'tarilib bormoqda. Yuksak bir pog'onalarni kasb etmoqda-da. Masalan aytmoqchimanki, albatta biz bugungi kunda o'sha rivojlangan texnologiyalarni ko'z oldimizga keltirsak, ya'ni o'sha avtomobillar, katta kosmik kemalar, bularni barchasini ko'z oldimizga keltirsak, lekin bugun insoniyatni bunaqangi katta bir ixtirolar bilan qoyil qoldirishni imkoniyatlari yo'q. Chunki har bitta mamlakat rivojlanmoqda, o'sha amaliy san'atda yoki turli yo'nalishlarda yaratilgan asarlar orqali millat o'zini haqiqiy o'sha ulug'vorligini ko'rsatish imkoniyati paydo bo'ldi. Mamlakatimiz ijodkorlarga, rassomlarga albatta judayam boy. Rassomlarimiz juda ham iqtidorli, o'ziga xos, ularning ichida o'ziga xos iqtidor egasi bo'lgan Ortiqali Qozoqov ijodi haqida to'xtalar ekanman. Albatta, bu insonni o'z uslubi, o'z yo'nalishi, san'atda o'z yo'li borligini ta'kidlab o'tishimiz joiz bo'ladi. Albatta, Ortiqali Qozoqov o'z ijodi davomida turli yo'nalishlarda, turli uslublarda asarlar yaratdilar. Ulardan o'sha realistik yo'nalishga ega naturmortlarni yoki bo'lmasa peyzaj janridagi asarlarni yaxshi bilamiz va rassom o'z ijodi davomida o'sha tabiatdan ilhom olishi va tabiat qo'yniga chiqib, etyudlar orqali o'sha tabiatni o'ziga xos qirralarini asarlarda namoyon etishini ko'ramiz. Lekin shu bilan bir qatorda Ortiqali Qozoqov o'sha realizm yo'nalishi bilan cheklanib qolmasdan abstraktsiya, avangard yo'nalishlarida ham juda ham sermahsul ijod qilib kelmoqda va o'sha avangard yo'nalishdagi asarlarda rassom shunchaki o'sha tabiat bo'lgan mehr muhabbatini emas, o'zini g'oyaviy dunyoqarashini ifodalashga harakat qiladi va o'z g'oyalarida mehr muhabbat va insoniylik tuyg'ularini tarannum etishga harakat qiladi. O'ylaymanki, Ortiqali Qozoqov bugungi kunda O'zbekistonimizda taniqli, ko'pchilik taniydigan rassom sifatida o'z o'rniga ega va men bu insonga kelgusi ijodlarida omad tilab qolaman. Bolalik paytida inson hamisha tezroq katta bo'lgisi keladi-da, lekin yoshi ulug' bo'lgandan keyin u yosh bo'lgisi keladi, bilasizmi? Insonning ko'ngli shunaqangi nozikki, har doim o'zida yoshlikni sezgisi, yoshlikni avaylagisi keladi. Hattoki yoshlarga o'xshamoqchi ham bo'ladi-da. Shu jihatdan olib qaraganda men yoshlarga juda havas bilan qarayman. Lekin meni qanaqadir yoshlarga havas bo'lish bilan bir qatorda birorta bir armonim yo'q yoshlarga nisbatan. Chunki meni qalbim 20 yoshlik navqiron yigitni qalbiga o'xshagan va o'shani qila oladigan ishlarni qila oladigan darajada o'zimda kuch seza olamanda. Ularni gohida bugun 21 asrda yoshlari ekanligi meni havasimni tortadi. Ularga imkoniyatlar keng berilgan. Ular o'zlarini yurish turishi, kiyinishi, qanaqadir intilishlari, favqulodda bir narsalarga o'zlarini jalb etib va shundan muvaffaqiyatlarga erishishlari meni havasimni tortadi va menga bu ilhom bag'ishlaydi. Men yosh
rassomda birinchi navbatda uni bilimi, tafakkuri, dunyoqarashini o'ta keng bo'lishini istardim. U faqatgina o'zini kasbinigina bilib qolmasdan dunyoviy bilimlarga ega bo'lishi va shu bilan bir qatorda jahongashta bo'lishini xohlardim. O'sha bugun rassomlik olamiga kirib kelayotgan yosh albatta Louvre'ga borib o'sha Jakondani ko'rib kelishi va undan keyin butun dunyo haligi muzeylarini ko'rib butun dunyoda javohirlarini o'ziga singdirgan holda san'at asarlari yaratishni xohlardim. Ilgarigi rassomlik tarixida shunday bo'lganki, hamisha buyuk rassomlar o'zlarini shu yaratgan asarlari orqali uni ajr mukofotlarini kamdan kam rassomlarga ko'rish nasib etgan. Ular o'zlarini yaratgan asarlarini bahosini ko'ra olmagan. Uning sababi shundaki, rassomlar jamiyatdan oldin yurishi va tafakkurini 100-200 yillar oldinda yurishi uchun o'z davrini o'sha zamondoshlari ularga haqiqiy bahosini bermagan va ular ochlik, nochorlikda yashashga qaramay o'zlarini irodasini san'at asarlariga ko'chirib, dunyo san'atini rivojlantirib ketgan. Mani fikrim, bugungi 21 asr rassomi bugungi yaratgan asarini bahosini va uni undan kelayotgan o'sha moddiy boylikni o'z ko'zlari bilan ko'rishi, undan ilhom olishi va unga qanaqadir motivatsiya berishini istaymanda. Va shu bilan bir qatorda aytmoqchimanki, albatta san'at asari yaratilar ekan, u tovar ekan, u albatta sotilishi, baholanishi. Lekin bu yerda bitta narsadan aytishim mumkin, u xalq mulki, u milliy boyligimiz. Albatta bu baho, lekin rassom albatta o'zini mehnatini, sharofatini ko'rishi shart vazal. Yildan buyon Xitoyning Tayvan shahrida juda katta xalqaro tasviriy san'at festivali bo'lib o'tadi. Har yilda bir marotaba. Bunda dunyoda 40 ga yaqin mamlakatdan 200 ga yaqin eng taniqli musavvirlar ishtirok etadi va mana shu ishtirok etgan musavvirlarning asarlaridan iborat katta albom chop etiladi va dunyoning hamma mamlakatlariga yetkaziladi. Va shu albomda bir necha marta birinchi betida muqovasida mening ishlarim chop etildi va men oltin va kumush diplomlarga sazovor bo'ldim. Va men shundan shunaqangi bir xursand bo'ldimki, meni asarlarimga berilgan baho bu menga emas, balki bugun O'zbekistonda madaniyat, ma'rifat, san'atga berilayotgan e'tibor, O'zbekiston tasviriy san'atini jahondagi bahosi bu. Shu jihatdan olib qaraganda, men mana shunaqangi katta-katta shu dunyoviy ko'rgazmalarda o'zimga berilayotgan bir baho orqali o'zimni bugun ijodimni o'lchay olaman. Va yana bir jihati, mana yilda boshida yaqindagina bir kichikgina xushxabar keldi. Bu ham bir qanaqadir meni ko'nglimni ko'tardi. U ham bo'lsa, mana shu dunyodagi eng katta Choy Mo dunyo san'at assotsiatsiyasi 2021 hamda 2030 yillarda o'sha assotsiatsiyaning O'zbekistondagi elchisi etib tayinlandi. Bu albatta juda katta bir e'tirof, ya'ni aytmoqchimanki, o'sha ko'plab mamlakatlar bilan bir qatorda bizni ham u ijodkorlarimizga bunday e'tibor qaratilishi, o'sha o'zbek degan nomni O'zbekistonga bo'lgan shunaqangi hurmat-ehtiromni ko'rsatilishi albatta bugun san'atimizning ravnaq darajalarini belgilaydi.